Chiroyli variantda kostyumchi kiyib olganman. Xohlasizlar, qo'llarini bunaqa fasonda, xohlasizlar, bunaqa fasonda qilib kiyaverasizlar. Rosa zo'r variantimiz, hammaga ham birdek yoqadi. Yoqalari mo'ynalar bilan bezatilgan, albatta mo'ynalarni ham olinadigan variantda. Карман lari bor и yumshoqqina, issiqqina, yengilgina variantimiz. O'ziga sovuq tortmaydi. O'zinglar xohlagan stil, look qilib, и dizaynni ham o'zinglarga moslab kiyaversanglar bo'ladi. Keyingi variantni ko'rsatib o'taman. Oldilari замок li ham knopkali variantda. Ichlarini ko'rsatib o'taman. Astarli fasonni ko'rsataman. Qaranglar, mana astarli variantimiz. Yoqa qismlari mo'ynali fasonda ishlangan. Bular ham, albatta, mo'ynalari ham olinadigan variantda. Hozir man sizlarga shuni yechib olib ko'rsatib beraman. Mana bu. Xohlasanglar, bunaqa stilda, xohlasanglar, bunaqa stil qilib kiyaversanglar bo'ladi. Fasoni rosa zo'r ishlangan. Albatta, карман lari bor и bellari ham, ko'rsanglar, bog'ichli variantda. Belligiga moslab olsanglar ham bo'ladi. Uzunligi ham rosa zo'r. Qo'l qismlarini qaranglar, qanaqangi chiroyli ishlangan. Нарядный toshli ko'ylaklar bilan ham kiyib ketaversanglar bo'ladi. O't bo'tligi ham yengilgina variant. Mazza qilib kiyishli fasonni ko'rsatib o'tyapman. Keyingi variantni qaranglar. Mana bu rangi ham juda chiroyli turadi. Bu rangi ham, hozir kiyib ko'rsatganimni bu rangini ko'rsatib o'tyapman. Fasoni rosa zo'r. Qo'l qismlari ham uzungina variantda. Bularni ham mo'ynalari olinadi. Qaranglar, man sizlarga hozir hammasini kiyib ko'rsatib o'tyapman. Kommentariyada qaysi biri yarashgan bo'lsa, yozib qoldirasizlar. И o'zingizga yoqqanini ham bemalol belgilab ketaveringlar. Hozir ham yoqayotgan bo'lsa, skrinshot qilib olsanglar, заказ berishda qiynalmaysizlar. Ye bismillah. Bularni qaranglar, qo'llari knopkali variantda ishlangan. Bularni ham xohlasanglar, bunaqa stilda, mana bunaqa stilda. Xohlasanglar, bunaqa qilib kiyaverasizlar. Qaranglar, o'zinglarni didinglarga moslab kiyaverasizlar. Qo'l qismlari ham knopkali variantda ishlangan. Rosa zo'r dizayni, qomatinglarga qolib olishi, rosa zo'rligini boru ortiqcha maqtov umuman kerak emas bularga. Ichlari astarli fason, rosa zo'r turadi. Keyingi modelimizni ko'rsatib o'taman. Bu modellarimiz 46 размер dan 56 размер gacha edi. Hozirda pompalolarimiz o'shanda xafa bo'lishdi, bizagacha edi. Endi katta размер larni ham olib kelganmiz. Bu variantimizni плюс tarafini yaxshilab kuzatamiz. Qaranglar. Bularni yoqalari mo'ynali, olinadigan varianti. Qo'l qismlari ham juda chiroyli ishlangan. Albatta, карман lari bor modelimizda. Размер lari 46 размер dan boshlab 64 размер gacha kelyapti. Endi man sizlarga ikkinchi tarafini ham kiyib ko'rsataman. Двухсторонка modelimiz bu. Ikki taraflama bemalol kiyaverasizlar. Fasoni juda chiroyli ishlangan. Qaranglar, ikki tarafda ham anaqasi bor. И mana bu mo'ynalari ham ikki tarafga o'ynaydigan modelimiz. И ko'rsanglar, bularni карман lari ham bor. Bu tarafida ham, bu tarafida ham. Ko'ryapsizlarmi? Qanaqangi zo'r narsalar olib kelyapmiz. Bularni yoqtirmaydigan obunachilarimiz bo'lmasa kerak. Garderobinglarga bitta tashlab qo'ysanglar, xohlagan joyga kiyib ketaverasizlar. Rosa zo'r modellarimiz. Keyingi variantda mana bunaqa zo'r, mana bunaqa полушёлк ali variantlarni ham olib kelganmiz. Bular ham astarli modelimiz. Размер lariga keladigan bo'lsak, 1 XL dan boshlanadi. 7 XL gacha размер lari, fasoni juda chiroyli. Ko'rsanglar, oldilarida shunaqa ручной ishlari bor modelimiz. Yomg'irli sezonligi ham rosa zo'r variantda. Qaranglar, endi hammaga har xil narsa yoqadi-da. Bu variantimiz ham kimlargadir rosa yoqadigan variantda. Ko'rsanglar, cho'nchiklari bor. Belbog'li model, belligiga moslab olaverasizlar. Fasoni rosa zo'r variantda ishlangan. Идеальный darajada. Qo'llari ham rezinkali modelimiz. Qarang. Keyingi modellarni ham bir-bir ko'rsatib o'tib ketaman. Mana bu model ko'p обзор lar ham qilib berganman. Kelishi bilan shundoq sotilib ketadi. Размер lari turk размер da 42 размер dan 50 размер, плюс 6 qo'shsanglar, o'zimizdan размер kelib chiqadi. Cho'nchak qismlari ham juda zo'r ishlangan. Orqalarini ham ko'rsatib o'tyapman. Oldilari ham knopka, ham замок li variantda ishlangan. Keyingi modellarimizni ham bunaqa kardiganlardan ham olib kelganmiz. Kostyumchi kardiganlar. Fasoni rosa zo'r, astarlari bor, необычный variantda ishlangan. Mana orqalari bilan ko'rsatib o'taman. Капюшонка li modelimizda. Bularni ko'rsanglar, размер lari har xil. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari ham har xil narxda bo'lgani uchun bitta минимальный narx aytolmayman, lekin o'zingizga yoqqani shundoq skrinshot qilib, pastdagi raqamlar bilan bog'lanib, ma'lumot olsanglar bo'ladi. Albatta, 12 ta viloyatga доставка xizmati mavjud. Hammanglar magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Ma'lumot o'rnida egnimga kiyib olgan ko'ylagimdan ham albatta bor. Kelaverasizlar. Katta assortiment bilan sizlarni magazinimizda kutib qolamiz.